Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel aqibatu lil muttaqin. Vessalatu vesselamu ala rasulihi Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Amma ba'd. Muhterem, aziz dinleyiciler, sirat ilminin muhlisleri, aziz yurdaşlar, Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ushbu muborak ayyomlar barchamizga muborak bo'lsin. Azizlar, bugun biz siz muxlislar bilan sirat faniga sirat fanidagi darsimizni bugun 5-chi onlayn darsini qilar ekanmiz. Bugungi darsimizning mavzusi Payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning nasl nasablari haqida bo'ladi. Ma'lumki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam millatlari arab bo'lgan. Ko'pchilik tarixchilar arablarning nasablarini, nasllarini, sulolalarini asosan odatda 3 qismga bo'lishadi. Birinchi qism yo'q bo'lib ketgan arablar, ya'ni oldin yer yuzida yashashgan, masalan, Ot qavmi, Samud qavmi, Hazramaut kabi qavmlar yashashgan. Ularning yashab o'tganlarini biz Qur'oni Karimdan bilamiz. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning hadislaridan bilamiz, qadimgi kitoblardan bilamiz. Ammo ular yer yuzida yo'q. Oldin yashab o'tgan, keyin ma'lum bir sabablar bilan yo'q bo'lib ketishgan. Bularga, demak, al-arabul ba'ida, yo'q bo'lib ketgan arablar deyiladi. Ikkinchi qism al-arabul ariba, asl arablar deyiladi. Bularga yana qahtoniylar ham deyiladi, qahtoniy arablar ham deyiladi. Bular o'sha qahton degan bir insondan tarqalganlari uchun ana shu nom bilan nomlanib qolganlar. Ularning asl vatanlari Yaman o'lkasi deyiladi. Uchinchi qism al-arabul musta'raba. Ya'ni arablashib ketgan arablar deyiladi. Ya'ni oldin arab bo'lmagan u, keyinchalik arablashib ketgan degan ma'noda. Bular kimlar desa, bular Ismoil alayhissalomning avlodlari, zurriyotlari, sulolalari deyiladi. Mana shu arablarning nasl nasablarini ana shunday taqsimot qiladigan tarixchilar aytadilarki, nega endi bu Ismoil alayhissalomning avlodlari oldin arab bo'lmay, keyin arablashib ketgan deyiladi desa, chunki Ismoil alayhissalomning otalari Ibrohim alayhissalom arab bo'lmaganlarda. Xo'p, kim bo'lgan bo'lmasam deyilsa, demak, yahudiylar Ibrohim alayhissalomni Ibroniy millatiga mansub bo'lgan deyilsa, nasroniylar yo'q, Ibrohim alayhissalom suryoniy millatiga mansub bo'lgan deyishadi. Ana shundan kelib chiqib, tarixchilar, demak, Ibrohim alayhissalom arab bo'lmagan ekan. O'g'illari Ismoil alayhissalomdan tarqalgan avlodning, demak, arablashib ketgan arablar deyilishiga sabab deb o'sha dalil sifatida aytishadiki, hammamizga ma'lum, Ibrohim alayhissalom Alloh taoloning amri farmoni bilan Hojir onamizni va qo'llaridagi chaqaloq bo'lgan Ismoil alayhissalomni Quddus Falastindan Makka mukarramaga olib kelib tashlab ketadilar. Keyin Ismoil alayhissalom yugurib o'ynab yuradigan bir yoshga yetganlarida Yamandan, janubdan Makka mukarramaga Jurhum qabilasi kelib qoladi. Bular Hojir onamizdan ruxsat so'rab, u kishining izillari bilan, ruxsatlari bilan o'sha Makkaga joylashishadi. Va tabiiyki, Ismoil alayhissalom yosh bola, ularning ichida o'sib ulg'ayadilar. Ulardan arab tilini o'rganadilar.
Hatto ularning sardorlari qabila raisining qiziga uylanadilar. Va ulardan 12 ta o'g'il tug'iladi va 12 ta o'g'ildan 12 ta demak qabila paydo bo'ladi. Ular hammasi tabiiy suratda arab tilida gaplashadigan bo'lib ketishadi. Ana shuning uchun bularni biz arablashgan arablar deb aytamiz deyishadi. Mana shu gap, mana shu taqsimot, mana shunday tushunish va tushuntirish bu umumiy bir odatga aylangan. Ko'pchilik ana shundan ta'sirlanib, shunaqa ekan deb yozaveradi. Ammo muhaqqiq ulamolarimizdan bugungi kunda demak 100 ga yaqin ilmiy kitoblar muallifi bo'lgan, bundan 7 yil oldin, ya'ni 2010-yili vafot qilgan doktor Shavqi Abu Xalil degan olim o'zlarining mashhur Atlasu Siratin Nabaviyya kitoblarida bu haqda shunday degan ekanlar. Al-Arabul Musta'araba Usturatun. Ya'ni ana shu Ismoil alayhissalom avlodini demak, oldin arab bo'lmagan, keyinchalik arablashib ketishgan bular degan gap bu asotir, ya'ni afsonadir. Bu ilmiy gap emas, bu haqiqat emas. Zakaraha ba'dul mu'arrixin. Buni bir ikkita ayrim tarixchilar aytgan bo'lib, o'sha dastlab, birinchi bo'lib. Fa durrijat. Keyinchalik bu asta-sekin ommalashib ketgan. Xuddi haqiqatga aylanib ketgan. Xuddi shunday bo'lgandek. Ma'a anna asra Ibrohima va ibnihi Ismoila asrun arabiyyun qo'imun bi zotihi. Halbuki Ibrohim alayhis salomning davrlari, o'sha yashab o'tgan zamonlari va ismi o'g'illari Ismoil alayhis salomning davrlari, o'sha yashab o'tgan joylari bu o'ziga mustaqil arabiy davr bo'lgan. Ya'ni ular arab tilida gaplashadigan, demak, xalqlar ichida yashashgan degan ma'noda. Laysat lahu ayyatu silatin bi suryana aw yahud. Ibrohim alayhis salomni suryoniylarga yoki yahudiylarga, ya'ni ibroniylarga hech qanaqangi aloqasi yo'q. Va yumayyazu al-ana ilmiyan bayna qawmi Ibrohima va qawmi Ya'qub ay bani Isroil va qawmi Musa val Yahud val Ibroniyin. Bu olim aytadilarki, hozirgi kunda ilmiy ravishda taqsimotlar, ajratish ishlari bo'lyapti. Ya'ni katta-katta olimlar, muhaqqiq, tadqiqotchi olimlar katta-katta ishlarni, tadqiqot ishlarini olib borishyaptiki, natijada o'rganilyapti, aniqlanyapti, isbotlanyapti, ashyoviy dalillar topilyapti. Natijada Ibrohim alayhissalomning qavmi boshqa, Yaqub alayhissalomning qavmi, ya'ni Banu Isroil umuman boshqa, Musa alayhissalomning qavmi mutlaqo boshqa, yahudiylar, ular keyinchalik paydo bo'lgan, ya'ni bir mazhab sifatida paydo bo'lgan Musa alayhissalomning shariatlariga tobe bo'lgan bir alohida bir mazhab, bir toifa sifatida paydo bo'lgan. Ular bir necha asr keyin paydo bo'lgan. Bular va ibroniylar hammasi bir-biridan boshqa ekani hozirgi kunda ma'lum bo'lyapti. Ana shular ilmiy ravishda hozirgi kunda ajratilyapti bir-biridan degan ma'lumotni kitoblarda taqdim qilgan ekanlar. Ana shuning uchun ham ana shunday ma'lumotlardan kelib chiqib muhaqqiq ulamolar arablarning nasl-nasablarini asosan ikkiga bo'lishadi. Birinchisi, yuqorida aytganimizdek, al-arabul ba'ida, yo'q bo'lib ketgan arablar. Bu tushunarli bo'ldi. Ikkinchisi, al-arabul baqiya, ya'ni qolgan arablar. Trik, ya'ni yer yuzida yashab turgan mavjud arablar. Bular kimlar desa, bular al-arabul qahtoniya va al-arabul adnoniya. Ya'ni bular qahtoniy arablar, yuqorida aytganimizdek,
o'sha asl arablar deb tarjima qildik. Mana shular va shu bilan birga adnoniy arablar. Bular Ismoil alayhissalomning zurriyotlari, avlodlari bo'lishadi. Endi Ismoil alayhissalomning avlodlariga nima uchun adnoniy deyiladi deyilsa, chunki Ismoil alayhissalomning avlodlari o'sha borib adnon dan keyin tarqalgan. Boshqacharoq qilib aytadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan yuqoriga qarab Adnongacha boradigan bo'lsak, ma'lumki Adnon payg'ambarimizning 21-chi bobolari bo'ladigan bo'lsa, ana shu 21-chi bobo bo'lgan Adnongacha bo'lgan butun, demak, Ismoil alayhissalomning avlodlari ma'lum ekanda, bu Adnondan yuqoriga ketgan Ismoil alayhissalomgacha boradigan, demak, silsilada ancha ixtilof bor ekan. Shuning uchun ham Ismoil alayhissalomning zurriyotlari adnoniylar deyiladi. Xo'p. Endi payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning o'zlarining demak, nasl-nasablari haqida gaplashadigan bo'lsak, ulamolarimiz payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nasl-nasablarini uchga bo'lib o'rgatishadi. 300ga bo'lib, 3 qismga bo'lib. Birinchi juz bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan o'sha 21-chi bobolari Adnongacha bo'lgan ota-bobolar. Bularning tartiblari, ismlari, adadlarida umuman ixtilof yo'q. Barcha ulamolar, xususan nasabshunos olimlar hammalari bu nasabning sahihligiga ishonchli ekaniga ittifoq qilishgan. Bu masalada umuman ixtilof yo'q ekan. Juz'iy ixtilof ham yo'q ekan. Bu silsila bilan tanishadigan bo'lsak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam otalari Abdulloh, dodalari Abdulmuttolib, bobolari Hoshim va hokazo bobolarini sanaydigan bo'lsak, Hoshimning otasi Abdumanof, shu bilan Qusay, Kilob, Murra, Ka'b, Lu'ay, G'olib, Fihr, ya'ni Quraysh, Malik, Nazir, Kinona, Huzayma, Mudrika, Ilyos, Muzar, Nizor, Ma'ad va 21-chilari Adnon ekan. O'tgan asrda yashab o'tgan mashhur muhaqqiq olimlardan o'z zamonalarida, o'z davrlarida, o'z hududlarida Alloma degan sharafga, unvonga sazovor bo'lgan va o'z hududlarida qozilik lavozimida ishlaganlari uchun ham qozi deyiladi. Shayx qozi Alloma Muhammad Sulayman Mansurfuri hazratlari o'zlarining mashhur 300li Rahmatan lil alamin kitoblarining 2-chi juzida payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam bilan o'sha payg'ambarimizning 21-chi bobolari Adnon o'rtasida salkam 12 asr o'tgan degan ekan. Agar shunday bo'ladigan bo'lsa, demak Adnon payg'ambarimizning 21-chi bobolari miloddan avvalgi 6-chi asrlarda yashab o'tgan bo'ladi. 2-chi juz bu Adnondan Ismoil alayhissalomgacha bo'lgan, demak, qism. Albatta, bu qismda yuqorida aytganimizdek ixtilof bor. Ya'ni bu Adnon bilan Ismoil alayhissalom o'rtasida nechta ota-bobo o'tgan, adadlari haqida ham aniq ma'lumot yo'q. Bo'lsa ham har xil ma'lumotlar bor. Ismlarida ham har xil ma'lumotlar bor, turfa xil, bir-biriga to'g'ri kelmaydigan. Shu bilan birga tartiblarida ham ancha-muncha ixtiloflar bor ekan. Ba'zi olimlar bu ro'yxatni keltirmaslik kerak, chunki aniq ma'lumot yo'q deyishadi. Ba'zilar yo'q keltirsa bo'ladi, ularni ichida o'sha saralab oladigan bo'lsak, o'sha eng haqiqatga yaqin, sanad jihatidan ishonchliroq, mashhurroq bo'lgan ma'lumotni zikr qilsa bo'ladi deyishadi. Shulardan mana hozir aytib o'tganimiz Qozi Muhammad Sulayman Mansurfuri o'zlarining ana shu mazkur kitoblarida, ya'ni bu masalani chuqur o'rganib, daqiq o'rganib
tahqiq qilib, oxirida Ibn Sa'd, Tabari va Mas'udiylarning rivoyatlarini keltirib, bir-biriga bog'lab, shundan xulosa qilib aytgan ekanlarki, Adnan bilan Ibrohim alayhissalom o'rtalarida 40 ta avlod o'tgan. Ana shu haqiqatga yaqinroq ma'lumot degan ekanlar. Ma'lumki Ismoil alayhissalom miloddan avvalgi 19-18 asrlarda yashab o'tganlar va 100 yildan ortiq umr ko'rganlar. Otalari Ibrohim alayhissalom miloddan avvalgi 20-19 asrlarda yashab o'tganlar. 3-chi juz bu Ibrohim alayhissalomdan Odam alayhissalomgacha bo'lgan qism. Demak, bu oralarda qancha avlod o'tgan deyilsa bilmaymiz, noma'lum deyiladi. Bu haqda faqat ahli kitoblarning rivoyatlari, Isroiliyot bo'lgan, ya'ni Banu Isroil rivoyatlaridan boshqa ma'lumotlar yo'q ekan. Bo'lsa ham, bu e'tiborga olinmaydigan ma'lumotlar ekan. Ammo ulamolarimiz bir narsani ta'kidlab aytadilarki, shunday bo'lsa-da Adnonning Ismoil alayhissalom avlodi ekanida ixtilof yo'q. Haqiqatan ham musulmon ulamolari bo'lsin, ahli kitob ulamolari bo'lsin, farqi yo'q, nasabshunos olimlari hammasi bu borada yakdil ekanlar. Ya'ni Adnon Ismoil alayhissalomning avlodi. Ismoil alayhissalom Ibrohim alayhissalomning farzandi bo'lganda ham to'ng'ich farzandi ekanlarida ham mutlaqo ixtilof yo'q. Ibrohim alayhissalom Odam alayhissalomning zurriyoti avlodi ekanidaku umuman endi shubha ixtilof bo'lishi mumkin emas. Endi Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabilalariga keladigan bo'lsak, hammamizga ma'lum, Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning qabilalari arablar orasida eng mashhur bo'lgan, eng sharafli bo'lgan, eng buyuk bo'lgan, asl deb hisoblanadigan, obro'li, ko'p fazilatlarga ega bo'lgan va muqaddas joy, ya'ni Makka mukarrama da yashaydigan qabila Quraysh qabilasidir. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam Quraysh qabilasidan bo'lganlar. Ma'lumki, Quraysh bu Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 11-chi bobolari Fihrning laqabi ekan. Demak, Fihr Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 11-chi bobolari hisoblanadi. Endi unga nega Quraysh degan laqab berilgan? O'zi Qurayshning ma'nosi nima deyilsa, Quraysh arabcha so'z bo'lib, katta baliq, akula degan ma'noni berar ekan. Fihrga bunday laqabni berilishini sababi o'sha paytda Yamandagi Himyar mamlakati podshohi Hasson Himyari degan podshoh qo'shin tortib Yamandan janubdan shimolga qarab Makkaga qarab kelgan ekan. Maqsadi Ka'bani buzib, toshlarini, g'ishlarini olib ketib, Yamanda qurmoqchi bo'lgan ekan. Shunda Quraysh qabilasi ichidan ana shu Fihr payg'ambarimizning 11-chi bobolari farzandlarini, aka-ukalarini, qarindosh urug'larini yig'ib butun vatanparvar, yosh shijoatli yigitlarni yig'ib qo'shin tuzib, ana shu dushmanga, bosqinchilarga qarshi kurash olib borgan ekan. Natijada dushmanni mag'lub qilgan ekan. Dushman sarkardasi bo'lgan Hasson Himyariyni, o'sha podshohni qo'lga olgan ekan. Shunda ana shu janglarda bu Fihr shu darajada jonbozlik ko'rsatgan ekanki, tashqaridan qaraganda bu o'zining maxsus guruhi bilan, bo'linmasi bilan dushmanning qaysi jabhasiga hujum qilsa, o'sha jabha, o'sha dushman askarlari tun taraqqi qochib ketavergan ekan, yengilavergan ekan.
Tashqaridan qaraganda xuddi dengizda o'sha baliqlar ko'p turgan joyga katta baliq, akula shunda kelib qolsa, baliqlar, kichkina baliqlar tun taraqqay qochib ketganidek holat bo'ldi. Demak, dengizda akula qanday bo'lsa, nimada sahroda bu fihr ana shundaydir. Demak, bu sahro akulasi deb sifatlashgan ekan. Shu bilan bu hazil boshqa tabiiy holatda u kishiga laqab bo'lib qolgan ekan va u kishidan tarqalgan demak urug'lar, avlodlar, zurriyotlar, nasllar hammasi Quraysh qabilasi nomi bilan atalib qolgan ekan. Ana shu Qurayshning avlodlari har birini, agar avlod har bir farzandi, har bir avlodi, nevara, evara, chevara hammalari o'rganiladigan bo'lsa, hammalari rahbar, boshliq, obro'li, e'tiborli, nufuzli, buyuk shaxslar bo'lganini ko'ramiz. Jumladan avlodlaridan biri, ya'ni payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning 5-chi bobolari bo'lgan Qusayni oladigan bo'lsak, ulamolarimiz aytadilarki, vaqad imtaza minhum Qusayyun bi'iddati mizat. Ulardan aynan Qusay, payg'ambarimizning 5-chi bobolari bir necha xususiyatlar bilan boshqalardan ajralib turgan. Fa huwa awwalu man tawalla al-Ka'bata min Quraysh. U kishi Quraysh qabilasi ichida birinchi bo'lib Ka'bani boshqargan, Ka'bani boshqaruvchisi bo'lgan. Ya'ni milodiy 440-yili ana shu Qusay Makkada jumhuriy bir davlatga asos solgan ekan. Qabilalarni, urug'larni boshini birlashtirib, o'zi rahbar bo'lgan ekan. فكانت إليه حجابتها وسدانتها أي كان بيده مفتاح الكعبة يفتحها لمن شاء ومتى شاء. Ka'baning xavfsizlik xizmatlari va boshqaruv xizmatlari hammasi uning qo'lida bo'lgan. Ka'ba kaliti ham, Ka'ba eshigining kaliti ham uning qo'lida bo'lib, xohlagan odamlar uchun xohlagan paytda ochish huquqi ham uning qo'lida bo'lgan ekan. Wa huwa allazi askana Qurayshan fi dakhili Makka. Ana shu Qusay va kanu qabla zalika fi dawahiha mutafarriqina bayna qabaila ukhra. Makka atrofida, Makka shahri, Makka vodiysining atrofida tarqoq yashab turgan o'sha sof Quraysh qabilasi urug'larini sekin asta Makkaning ichiga, Makka shahrining vodiysining ichiga joylashtirgan ekan. Wa huwa allazi ansha'a as-siqayata war-rifada. Shu bilan birga ana shu Qusay demak birinchi bo'lib siqoya va rifoda xizmatlarini yo'lga solgan ekan. Ya'ni ana shu ishlarga, ana shu xizmatlarga, lavozimlarga, mansablarga asos solgan ekan. Siqoya bu hajga kelgan hojilarni suv bilan ta'minlash xizmati bo'ladigan bo'lsa, rifoda ana shu hajga kelgan hojilar ichida muhtojlari bo'ladi, hammasi emas. Ana shu muhtojlari yo kambag'al, puli yo'q, yoki puli boru yo'qotib qo'ygan, yoki qaroqchiga duch kelgan, xullas puli yo'q, ovqatga puli yo'q. Ana shunday muhtoj hojilarga demak, taom tayyorlab berish, tekinga ularni mehmon qilish xizmati. Bunga rifoda deyilar ekan. Ana shu ikkita xizmatni ham ana shu Qusay tashkil etgan ekan. Wa qad bana Qusayyun baytan bi shimali al-Ka'ba urifa bi darin nadwa wa hiya daru shura Quraishin. Shu bilan birga Qusay Ka'baning shimoliy tarafi, tepa tomoniga bir katta uy qurdirgan ekan. Bu uy Darun Nadva deb nomlanar ekan, ya'ni Quraysh oliy majlisi. O'sha paytdagi Quraysh oliy majlisi deb nomlangan ekan. Demak, boshqaruv organi. Va markazu taharrukatihim al-ijtimoiyya. Shu bilan birga bu Quraysh oliy majlisi Quraysh qabilasining ijtimoiy
faoliyatlarini, ishlarini demak boshqaradigan markaz vazifasini ham o'tagan ekan. Fa kana la yuqadu nikahun va la yatimmu amrun muhimmun illa fi hazihi dar. Nikoh ishlari bo'ladimi yoki bu davlat miqyosida, qabila miqyosida, shahar miqyosida biron bir muhim ish bo'ladimi? Hammasi ana shu uyda, ya'ni Quraysh oliy majlisida hal qilinar ekan. Wa kana bi yadihi al-liwa'u wal-qiyada, fala tu'qadu ra'yatu harbin illa bi yadihi. Harbiy bayroq ham va bosh qo'mondonlik ham Qusayning o'zida bo'lgan ekan. Agar bir boshqa dushman qabila bilan urush bo'ladigan bo'lsa, harbiy bayroqni tikish ishi va o'sha qabila bilan urush qilish qilmaslik qarorini ham qabul qiladigan ana shu Qusay bo'lgan ekan. Shu bilan birga va kana kariman. Qusay oliy janob, saxovatli inson bo'lgan ekan. Vafiral aql, aqlli, oqil inson bo'lgan ekan. Sohiba kalimatin nafizatin fi qavmihi. O'zini qavmi, xalqi ichida nufuzli, obro'li, e'tiborli, so'zi o'tadigan inson bo'lgan ekan. Hammaning hurmatiga sazovor bo'lgan inson bo'lgan ekan. Payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning urug'lari hammamizga ma'lum, Banu Hoshim urug'i deyiladi. Hoshimiylar, Hoshimiy urug'i deyiladi. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning, demak, otalari Abdulloh, dodalari Abdulmuttolib, bobolari Hoshimga nisbatan ishlatilar ekan. Ya'ni bobolari Hoshimdan tarqalgan avlodlarga demak Hoshimiylar deyilar ekan. Bu payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning urug'lari hisoblanadi. Wa qad varisa Hoshimun min manasibi Qusayyin as-siqoyata va rifada. Hoshim Qusayning, ya'ni dodasi Hoshimning otasi Abdumanof, Abdumanofning otasi Qusay bo'ladigan bo'lsa, demak Qusay dodasi hisoblanadi. Ana shu dodasidan qolgan mansab lavozimlar ichida siqoya, hojilarni suv bilan ta'minlash va rifoda va taom bilan ta'minlash vazifalari lavozimlarini dodasidan meros qilib olgan ekan. Summa varisahuma akhuhu al-Muttolib. Keyin undan Hoshimdan uning ukasi Muttolib meros qilib olgan ekan bu vazifalarni. Summa avladu Hashim Abdul Muttolib va Abbas summa li banihi min ba'dihi. Keyin Hoshimning demak farzandlariga o'tgan ekan. Abdul Muttolib, keyin to'ng'ich farzandlari, keyin eng kenji farzandlaridan biri bo'lmish Abbos, Abbosdan keyin Abbos radhiyallohu anhu ning farzandlariga, zurriyotlariga o'tgan ekan. Wa kana Hashimun yahshimul khubza ay yufattituhu fil lahmi fayaj'aluhu saridan. Summa yatrukuhu ya'kulu an-nas fa luqiba bi Hashim wa ismuhu Amr. Hashimning ismi o'zi aslida Amr bo'lgan ekan. Hoshim uning laqabi ekan. Hoshimning ma'nosi lug'aviy ma'nosi nonni maydalab tarqatuvchi ekan. Ammo buning istilohiy tarixiy ma'nosi arablarda shoh taom bo'lgan, ya'ni tarkibi asosan go'sht va non bo'lgan taom, sarid taomi, ana shu taomni birinchi bo'lib demak o'sha tayyorlatgani uchun ham ana shu nom bilan nomlangan deyiladi. Wa huwa allazi sanna rihlatayn, rihlata shita'i ila al-Yaman va rihlata as-sayfi ila ash-Sham. Shu bilan birga ko'pchiligimizga ma'lum bo'lgan o'sha arablardagi tijorat ishlari qishda Makkadan demak janub tomonga, Yaman tomonga tijorat karvoni tortilgan. Yozda esa shimol tomonga, ya'ni Shom o'lkasiga tijorat karvonlari tortilgan. Ana shu payg'ambarimizning bobolari
Haşimdan aldın bu işler tertibli, tizimli bo'lmagan ekan. Belki tarqoq bo'lgan ekan. Ana şu Haşim bu işini keyin tartibga salıp bir tizimli yo'lga qo'ygan ekan. Birinchi bo'lib bu işini qilgan ana şu Haşim bo'ladi deyiladi tarixda. Va kana yu'rafu bi sayyidil batha. Shu bilan birga Haşim Makka vodiysining sayyidi, xo'jasi, xojasi deb ham aytilar ekan. Endi u kishining o'g'illari, ya'ni payg'ambarimizning dodalari, otalari Abdullohning otalari Abdul Muttolibga keladigan bo'lsak, va kana Abdul Muttolib awsaman nasi va a'zamahum qadran. U kishi nihoyatda chiroyli, xushro'y, go'zal yigit bo'lgan ekan Abdul Muttolib. Shu bilan birga nihoyatda qavmlari ichida hurmatli, qadri baland, obro'li, e'tiborli inson bo'lgan ekanlar. Va qada sharafa fi zamanihi sharafan lam yablughu ahadun. Shu darajada sharafli, obro'li, e'tiborli bo'lib ketgan ekanlarki, hatto hech kim bu kishi erishgan darajaga erisha olmagan ekan. Kana sayyida Quraysh. U kishini Qurayshning sayyidi deb chaqirishar ekan. Qurayshning mutlaq hokimi, rahbari bo'lmasalarda, lekin Quraysh sayyidi degan nomga ega bo'lgan ekanlar. Va sohiba ayri Makka va Makkaning asosiy demak karvon egasi deb nomlangan ekanlar. Sharifan, sharafli, muto'an, ya'ni hamma u kishiga itoat qiladigan, javodan nihoyatda saxovatli bo'lganlaridan yusamma bil fayyob, ya'ni fayyoz, ya'ni saxovatli, qo'li ochiq, o'ta qo'li ochiq inson deb nomlangan ekanlar. Kana yurfa'u min ma'idatihi lil masakin. Hatto dasturxonlaridagi taomlardan miskinlarga ham ulush chiqarilar ekan. Miskin, faqir, kambag'allar ham u kishining dasturxonlaridan benasib qolishmas ekan. Qarang. Fa kana yulaqqabu bi mut'imin nas wal wuhush wat tuyur fi ru'usil jibal. Xalqni taomlantiruvchi, hatto tog'larda yashaydigan vahshiy hayvonlarni, vahshiy qushlarni ham taomlantiruvchi degan nomlarga ega bo'lgan ekanlar. Qolaversa, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning ana shu dodalari, ya'ni otalarining otalari Abdul Muttolib ikkita nihoyatda buyuk ish qilganlarki, ana shu bilan obro'lari yanada ham ko'tarilib ketgan. U ham bo'lsa, milodiy 6-asrning o'rtalarida Zamzam qudug'ini kavlab chiqarganlar. Agar buning tarixini qisqacha eslaydigan bo'lsak, milodiy 2-asrning o'rtalarida o'sha yuqorida aytganimizdek, Ismoil alayhissalomning qaynota urug'lari bo'lgan Jurhum qabilasi, asli Yamandan bo'lgan Jurhum qabilasi Makkani 20 asr davomida boshqarib kelgan. Keyin ularda adolatsizlik, insofsizlik kuchayib ketgandan keyin boshqa atrofdagi qabilalar ularni Makkadan surib chiqarishgan ekan, surgun qilishgan ekan. Bu voqea milodiy 2-asrning o'rtalarida bo'lgan ekan. Ular o'sha chiqib ketayotgan paytlarida hasad yuzasidan ana shu Zamzam qudug'ini asrlar, qarang, 20 asr, 21 asr davomida to'xtamasdan oqib turgan Zamzam bulog'ini yopib, hattoki o'sha paytdagi ganch semonlar bilan u pastdan mutlaqo og'zini yopib, berkitib, tambalab, ustini ham tip-tiks qilib ketishgan ekan. Shu darajadaki tashqaridan kelgan odamlar Zamzam qudug'i qayerda edi deb topisha olmaydigan darajada. Oradan rob borasa 4 asr o'tib, qarang, 4 asr davomida Zamzam qudug'i ishlamagan ekan, suv chiqmagan ekan. 4 asr o'tib, milodiy 6-asrning o'rtalarida keyin ana shu Abdul Muttolibga bu Zamzam qudug'ini kavlab chiqarish nasib etadi. Hammamizga ma'lum, u kishi tushlarida ana shu Zamzam qudug'ining joyini
biladilar. Alloh taolo u kishiga tushlari orqali bildiradi joyini, belgilarini. Keyin uyg'onib o'sha joyini borib kavlab ko'rsalar, haqiqatan shu zamzam bulog'i otilib chiqadi. Bu demak, u kishining obro'larini oshib ketishiga bir katta sabab bo'lgan. Ikkinchisi, Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallam tug'ilishlaridan salkam 2 oy oldin deyiladi. Anorog'i muhaqqiq ulamolar 50-55 kun oldin deyishadi. O'sha paytda Yamandan Abraha boshchiligida Habashlar 60 ming qo'shin bilan bir nechta fillar boshchiligida kelib, o'sha Ka'bani buzib ketamiz deb kelishadi. Ana shu ular kelgan paytda Abrahaning elchisi Makkaga keladi. Qani qaysi biringlar kattasizlar? Bizani xo'jayinimiz chaqiryapti, podshohimiz uchrashuvga deganda, yuqorida aytganimizdek, o'sha paytda Makkaning yakka hokimi bo'lmagan. Balki qabilalarning rahbarlari, sardorlari bo'lgan. Bu sardorlar haligi Dorun Nadvada Quraysh oliy majlisida bir qaror qabul qilib, undan keyin davlatni birgalikda boshqarishgan. Ana shunda qarangki, shuncha rahbarlar turib, shular shuncha rahbarlar qolib, ularning ular hammasi birgalikda hoy Abdulmuttolib, ichimizda eng munosibimiz, eng dov yuragimiz, mardimiz siz bora qoling deyishgan. Keyin Abdulmuttolib Abrahani oldiga borganda, mana hammamiz sirat kitoblarida o'qiganmiz, Abraha o'sha chodirni ichida taxtda o'tirgan bo'ladi. Abdulmuttolibni salobatini, viqorini ko'rib turib, hatto dovdiriydi, taxtidan tushib keladi. O'zi tepada turib, bu kelgan mehmonni turg'izib qo'yib suhbat qilmaydi, balki yerga bir dasturxoncha yozib, ikkalasi yerda o'tirib suhbat olib borishadi. Ana shunda Abdulmuttolib, demak, suhbat tugagandan keyin qaytib boradida, bu qo'shinga biz bas kela olmaymiz, Allohga topshiramiz deb, Ka'baning eshigiga, o'sha halqasiga osilib, yig'lab, yolvorib, iltijolar qilib, ey Alloh, bu Ka'ba seniki, o'zing saqlagan, biz qo'limizdan kelmaydi himoya qilish deb, butun xalqqa buyruq beradi, chiqib ketamiz, bo'lmasam qirilib ketamiz hammamiz deb, tog'toshga chiqib ketishadi. Natijada keyin Allohdan mo'jiza ro'y berib, abobil top-top qushlar kelib, u qo'shinni hammasini halok etadi. Natijada Abdulmuttolibning sababi ila xalq o'limdan qirilib ketishdan saqlanib qoladi. Bu kishi bu ishlari ham u kishiga nihoyatda katta obro' bag'ishlaydi. Endi Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamning otalari Abdullohga keladigan bo'lsak, fakana ahsana avladi Abdulmuttolib va a'affahum va ahabbahum ilayhi. Abdulloh otalari Abdulmuttolibning 10 ta farzandlari, o'g'il farzandlari aynan. 10 ta o'g'il va 6 ta qizlari bo'lgan bo'lsa, 10 ta o'g'il farzandlari ichida, demak, eng chiroylisi, eng xushro'yi, eng go'zali, eng kelishgani, eng istarasi issig'i, eng iffatli, o'sha fazilatlar, odob axloq bo'yicha ham xullas eng suyukli farzandi bo'lgan ekan. Va huwa zabih. Ya'ni mana shu Abdulloh ning bir laqablari Zabihulloh deyiladi. Ya'ni Alloh yo'liga atalgan. Alloh yo'liga qurbonlikka atalgan degan ma'noda. Bu ham hammamizga ma'lum, o'qiganmiz, eshitganmiz. O'sha Abdulmuttolib o'sha Ka'bani Zamzamni qazib chiqargandan keyin boshqa qabila urug' rahbarlari, sardorlari bu ishda bizni sherik qilasan deb uni nihoyatda qiyin ahvolga solib qo'yishadi. Oxirida mo'jiza ro'y berib, baribir bu Zamzamni boshqaruv ishi Abdulmuttolibda qolsa-da, lekin himoyachisi bo'lmaganidan, qiynalib qolganidan, zulm ko'rganidan nazr qilar ekan. Agar men 10 ta farzand ko'rsam, bittasini Xudo yo'liga qurbonlik qilaman, chunki Xudodan boshqa hech kim menga yordam bermadi, menga Xudo yordam berdi deb.
Keyin 10 ta farzandli bo'ladi. Qur'a tashaganda o'sha 3 marta tashaganda ham mana shu Abdulloh o'g'illariga chiqadi. Keyin uni so'ymoqchi bo'lganida boshqalar hamma, xususan aka-ukalari, amakalari qarshilik qilishadi. Keyin o'sha maslahatlashib, aqlli odamlar, dono odamlar yo'q, buning o'rniga o'sha tuyalarni qurbonlik qilgan deyishadi. Va buning uchun bir tomonga o'g'ling Abdullohni qo'yasanda, ikkinchi tomonga 10 ta tuya qo'yasan. Chunki o'sha paytda bir insonning xuni, qon haqqi, jon haqqi 10 ta tuya bo'lgan ekan. Qur'a tashiysan. Shunda bu qur'a agar tuyalarga chiqsa, tuyalarni demak so'yvarasan. Bo'ldi, shunda o'g'lingni o'rniga nazringni bajargan bo'lasan. Agar yana qur'a o'g'lingga tushsa, tuyalarni sonini 10 taga ko'paytirasan. Yana shunday bo'lsa, yana 10 taga ko'paytirib boraverasan deyishadi. Shu ishni qilganida qur'a nuqul Abdullohga tushaveradi. Oxirida tuyalarning adadi 100 taga yetganida qur'a keyin tuyalarga chiqadi va tuyalarni o'g'li Abdullohning o'rniga qurbonlik qiladi, nazrini o'tiydi. Shundan keyin bir insonning xun haqqi bir insonning xun haqqi 100 ta tuya bo'ladi. Islom dini ham buni tasdiqlaydi, shariatga kiritiladi. Hozirgacha bir odam boshqa bir odamni nohaqdan o'ldirsa va buning uchun rozilik, rizolik olmoqchi bo'lsa, haqqini o'tamoqchi bo'lsa 100 ta tuya yoki uning qiymatini berish shariatimizga kiritilgan. Ana o'shanda odamlar aytishgan ekan, "Yehey, bu Abdulmuttolib, bu o'g'lingcha bir ajoyib chiqdi-yu va qara, hammani jon haqqi 10 ta tuya, lekin bu o'g'ling Abdullohning jon haqqi 100 ta tuya ekan" deb Abdullohning ham obro'lari nihoyatda ko'tarilib, xalqning nazariga tushgan ekan. Keyinchalik bu Abdullohdan oxir zamon payg'ambari, payg'ambarimiz Muhammad Mustofa sallallohu alayhi va sallam tug'ilganlaridan keyin va payg'ambar bo'lganlaridan keyin demak bu ishda, bu g'aroyib ishda demak mana shu hikmatlar bor ekanda deb odamlar hammasi gapirishgan ekan. Shu o'rinda bir narsaga, bir ma'lumotga aniqlik kiritib ketsak, ba'zi ayrim kitoblarda bu Abdulmuttolibning eng kenji farzandi bo'lgan degan gap. Bu to'g'ri emas ekan. Bu xato ma'lumot ekan. Abdulloh Abdulmuttolibning o'g'il farzandlari ichida ja to'ng'ichi ham emas, eng kenjasi ham emas, o'sha o'rta farzandlari qatori bo'lgan ekan. Chunki Abdullohning ukalari ichida Hamza degan ukalari, Abbos degan ukalari borki, ular payg'ambar Abdullohning farzandi bo'lgan payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamdan bor yo'g'i 2 yosh katta bo'lganlar, Hamza radhiyallohu anhu. Yoki Abbos radhiyallohu anhu, Abdullohning ukasi. Har xil ma'lumotlar bor. Payg'ambarimiz bilan tengqur bo'lgan, nari borsa 3 yosh bo'lgan, hatto kichik bo'lgan payg'ambarimizdan degan ma'lumotlar ham bor. Demak, Abdullohning farzandi bo'lgan payg'ambarimiz bilan Abdullohning ukalari Hamza va Abboslar tengqur bo'lisharkan, qanday qilib Abdulloh bu aka-ukalari ichida eng kenja farzand bo'lishi mumkin? Bu hech qanaqangi aqlga ham, naqlga ham, o'sha paytdagi voqelikka ham to'g'ri kelmaydi deyishadi. Lekin shu yerda bir narsani aytib o'tishadiki, Abdulloh bir onadan tug'ilgan, uchta o'g'il ichida kenjasi bo'lgan deyishadi. Bular Zubayr, Abu Talib va Abdulloh. Ya'ni Abdulmuttolibning demak o'sha 16 ta farzandi 6 ta xotindan tug'ilgan ekan. Ana shu xotinlari ichida eng kattasi Fatima ona bo'lgan ekan. Ana shu Fatima onadan 3 o'g'il tug'ilgan ekan. Demak Zubayr, Abu Talib, Abdulloh va yana bir nechta qiz farzandlar. Ana shu o'g'il farzandlar ichida demak Abdulloh, payg'ambarimizning otalari Abdulloh demak eng kenjasi bo'lgan ekan xolos. Keyin Abdulmuttolib ana shu sevimli o'g'li Abdullohga Banu Zuhra urug'ining, ya'ni Quraysh qabilasi Banu Zuhra urug'ining sardori Vahab ibn Abdul Manofning qizi Amina onani
demek Amina'nı oğluna kelin kılıp tanlagan ekan. Birinciden Amina anamız Quraysh kabilesi Banu Zuhra urug'ining sardori, sardorining qizi bo'ladi. Ham nasab jihatidan ulug'. Qolaversa fazilat jihatidan o'sha atrofda u qizga teng keladigan qizlar bo'lmaganini tarixchilar alohida ta'kidlaydilar. Demak, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning otalari ham, onalari ham ana shunday buyuk, nasl nasabli, tagli tugli, obro'li, e'tiborli, fazilatli, butun insoniy fazilatlarga ega bo'lgan, odob axloqda namuna bo'lgan, boshqalarga ibrat bo'lgan, boshqalarning havasini keltiradigan darajada bo'lishgan ekanki, payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam ana shunday zotlarning farzandlari bo'lib dunyoga kelgan ekanlar. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem uzarının ana şu nasabları hakkında ham bir hadis etkiler. İnna Allah astafa min veladi İbrahim İsmail ve astafa min veladi İsmail bani Kinana ve astafa min bani Kinana ta Quraysan ve astafa min Quraysin bani Hashim ve astafani min bani Hashim. İmam Müslim rivayeti. Allah Teala İbrahim aleyhisselam farzandları içinden İsmail'ni tanlab aldı. Alohida. Va İsmail alayhissalom avlodidan Banu Kinona qabilasini tanlab oldi. Kinona payg'ambarimizning 14-chi bobolari bo'lgan ekan. Banu Kinona qabilasidan Qurayshni tanlab oldi. Payg'ambarimizning 11-chi bobolari. Quraysh qabilasidan Banu Hoshim urug'ini tanlab oldi va meni Banu Hoshim urug'idan tanlab oldi degan ekanlar payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallam. Umuman olganda payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nasablari shajarai toyyiba kabi pokiza nasab bo'lganini o'sha paytdagi butun arablar, xususan Quraysh qabilasi, musulmonu kofiri farqi yo'q, hammasi tan olishgan ekan, e'tirof qilishgan ekan. Hatto payg'ambarimiz sollallohu alayhi va sallamning nasablariga birorta dushmanlari ham til tekkiza olmagan ekan. O'sha islom dini kelganda payg'ambarimiz islom diniga odamlarni chorlashni boshlagan paytlarida payg'ambarimizga sahobalarga nihoyatda ta'ziq kuchayib ketgan paytda ham payg'ambarimizni va sahobalarni malomat qilish, haqorat qilish, so'kish ishlari olib borib turilgan paytda ham ular kelib payg'ambarimizni bahslashgan paytlarida ham anta fina zu nasab Muhammad san bizani ichimizda nihoyatda nasabli, nasl nasabli, tagli tugli inson sanu shu xudo haqida, xudoni bittaligi haqida, shu din haqida mabodo xato qilmasammi degan gaplarni gapirishar ekan. Xulosa o'rnida aytadigan bo'lsak islom shariati 5 ta narsani himoya qilish, saqlash uchun kelgan. Ya'ni islom dinining maqsad, asosiy maqsadlaridan 5 tasi insonlarning jonlarini saqlash, xo'p, aqllarini saqlash, mol mulklarini saqlash, obro'-e'tiborlarini saqlash va nasl nasablarini saqlash deyiladi. Insonlarning jonlarini saqlash uchun nohaqdan odam o'ldirishni harom qildi. Aqlni saqlash uchun aqlni demak aqlga zid bo'lgan aroqmidi, boshqa chakadigan narsalarmidi, ukol qiladigan narsalarmidi iste'mol qilinadigan, ana shularni harom qildi. Ma'lum mulkni saqlash uchun o'g'rilikni, qaroqchilikni harom qildi. Insonlarning obro'larini saqlash uchun tuhmatni, bo'xtonni, ig'voni, g'iybatni harom qildi. Va insonlarning nasl nasablarini saqlash uchun esa zino, fohishalikni harom qildi. Bunda nasl nasablar aralashib ketib qoladi, buzilib ketib qoladi. Demak, xulosai kalom, biz nasl nasabga e'tibor berishimiz kerak ekan. Biz farzandlarimizni harom bo'lgan zinodan, fohishalikdan butun avlodlarimizni, qarindosh urug'larimizni, jamiyatimizni nihoyatda saqlashimiz kerak ekan. Nikoh,
nikohlik farzandlarga, nikohli oilalarga alohida e'tibor berishimiz kerak ekan. Nikoh bo'ldimi? Demak, tug'iladigan farzandlar ham nikohli tug'iladi. Ular nasl nasabli bo'ladi. Otang kim desa faloncha deydi, onang kim desa pistoncha deydi. Alloh subhanahu va taolo ana shunday nasl nasabda ham nasl nasablari shajarai toyyiba kabi pokiza bo'lgan payg'ambarimiz Muhammad Mustafa sallallohu alayhi va sallamning ummatlari ekanmiz. Bundan biz sharaf tuyamiz. Faxrlanamiz. Payg'ambarimiz sallallohu alayhi va sallamga bo'lgan muhabbatimizni Alloh taolo ziyoda aylasin. U zotga munosib ummat bo'lib yashab borishimizda ham Alloh taolo o'zi barchamizga tavfiq bersin. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakotuh.